Hudud Gaz Sırdaryo Gaz Ta'minoti filiali tomonidan 2021-2022 yillar kuz-qish davrida barqaror ishlashga kompleks tayyorlashni ta'minlash chora-tadbirlari dasturi ishlab chiqilgan bo'lib, dasturning belgilangan muddatlarda sifatli bajarilishi va isitish mavsumida barcha turdagi iste'molchilarga tabiiy gaz yonilg'isini betalafot yetkazib berish borasida keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasidan o'rin olgan. Hududga Sirdaryo gaz ta'minoti filialining tuman va shahar bo'limlari tomonidan aholini tabiiy va suyultirilgan gaz bilan ta'minlash hamda iste'molchilar xonadonlariga zamonaviy gaz hisoblash uskunalarini o'rnatish borasida keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Xususan 2021-2022 yillar kuz-qish davrida viloyatdagi mavjud iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy soha obyektlarining barqaror ishlashi uchun uzluksiz tabiiy gaz yetkazib berish maqsadida zarur chora-tadbirlar dasturi ishlab chiqilgan. Unga ko'ra viloyatning shahar va tumanlaridagi foydalanishda bo'lgan 3.9 km gaz quvurlarini rekonstruksiya qilish, 120 km masofadagi gaz quvurlarini bosim ostida zichlikka sinash va havo bosimi yordamida tozalash, rejalashtirilgan 50 km yer osti gaz quvurlarining holatini priborlar yordamida tekshirish, 80 km bo'lgan gaz quvurlarini bo'yoqlash hamda rejaga kiritilgan 10 dona gaz taqsimlash punktlarini mukammal ta'mirlash ishlari boshlab yuborilgan. Hududga Sirdaryo gaz ta'minoti filialida bo'lib o'tgan yig'ilishda ham bu borada olib borilayotgan ishlar atroflicha tahlil etildi. Bugungi kunda Hududga Sirdaryo gaz ta'minoti filiali tomonidan tashkil etilgan seminar yig'ilishida asosiy e'tiborni 2021-2022 yil kuz-qish mavsumida gaz ta'minoti tizimini barqaror ishlashini tashkil etish, kuz-qish mavsumiga tayyorgarligini qayta ko'rib chiqish va belgilab olingan chora-tadbirlar ijrosi yuzasidan muhokamalar hamkor tashkilotlar bilan birgalikda ko'rib chiqildi. Shuningdek, tadbir doirasida iste'molchilarga tabiiy gazning betalafot yetkazib berish, ular tomonidan gazdan xavfsiz foydalanishni tashkil etish bo'yicha fikr-mulohazalar yuritildi. Ushbu seminarda sanoat xavfsizligi Sirdaryo hududiy boshqarmasi tomonidan tuman gaz idoralari mas'ul xodimlariga gaz xo'jaligini kuz-qish mavsumida betalafot ishlashga tayyorlash bo'yicha bajariladigan ishlar yuzasidan tushuntirishlar va amaliy ko'rsatmalar berildi. Tadbir yakunida aholi xonadonlari hamda ijtimoiy soha obyektlaridagi gaz va isitish jihozlarining dud bo'ronlari hamda ventilyatsiya tizimlari kuz-qish mavsumi oldidan texnik ko'rikdan to'liq o'tkazilishini ta'minlash borasida viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va uning hududiy bo'limlari bilan hamkorlikda ishlarni tashkil etish yuzasidan keng tushuncha va tavsiyalar berib o'tildi.